Barchaga assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan Knyazlik. Ushbu videolikda men ekstremal, ya'ni o'zimni jigarim bilan horror выживание qilamiz. A bu Gatman bilan выживание bo'ladi. Уже dahshatli ovozlar eshitilyapti. Bilmayman yana nimalar bo'lyapti. Mana qarang, shader olganman, qo'rqinchli shader o'tgan videoda. Ikkinchi qismini olaman degdim, siz aytgandim. Lekin bu boshqa horror, hali do'stim bilan olishga qaror qildim, chunki bir o'zimga не то tuyulyapti. Men ham nima dedi, nima deydi, ekstremal aytib. Nima biz o'sha? Daraxt chopdingizlar. Oliy ishon buvani gaplaridan bu yerda. Выживание boshladi. E, bacham qaranglar. Man sen ketinglar yuraman, короче. Jonimga tegding вообще. Daraxt chopmadi ya. Nima ovoz eshitilyapti? He, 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 he. Boraymi? Bobik. Bobek? Qani? Nima yo'q qol? Hamma ayb sanda. Man Bobikim bu xatda qo'rqdi. Ey, jonimga tegdi. Ot o'ldirib tanaman. Help me deyapti. Qara, yordam ber, Knyazjon. Yordam ber bularga. Qara, ana aytdi, qara. Bobik. Серьезный gapir, garang. Nima bo'lyapti bu yerga? Unalarni yemsan. Bolalar, sizlar shader yoqyaptimi? Bu Yo'q. keyingi video. Arqamdan, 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 arqay, arqay bo'lish kerak. Man urdi hozir. Yonim kelmadi. Bitta urdi shu. Qoch bu yerdan, qochaylik bu yerdan. Tinchgina, biz G'orga kirib ketamizmi? Yo'q, g'orga kirib bo'lmaydi. Опасный bu yoq, опасный. U ana kanal bor ekan, men A, man nima deyapman? Akatsiyada deyapmanki. O'sha dashtda. Ey, lekin ey, ko'p bo'lishi mumkin, chunki bu o'rmonli zona. Tezlash, man ovqatim yo'q. Bor, yangi yilki bugun o'zi. Ey, mana yoqda toshbaqa yuribdi. Nima qilay? Toshboqda? Ey, toshbaqa. Sinfdoshimizmi? Tushadi. Ma'lum kelib uraman degan paytda qanday yopinib taylaydi riski. Ey, game rule qiluvdingmi? Да. Biza game rule qilmasam, man o'lim bilan urishadi. Ey, har qanday daraxt bor manga, ey. Ha, san mana daraxt ham o'l. Kolleksiya bular. Man bilan kim chiqsin? Yo'q, man qo'y topdim. Meg'ayki, maladi. Man uxlayman, meg'ayki. Man bir dashtda paydo bo'lsam, man Ey, bir marta chetalliqqa. Nima ovqat cheat qilaymi? Ha, ovqat cheat ha. Man cheat desa, man cheat deyman. Tanib qo'yinglar, nima cheat deb yozib qo'yinglar kommentda. Anga yetar, uni ma saylam to'qqizta yetarim. Nima? Enchalik atma. Cheat deb. Extreme cheater. Qora. Nechta olding? Hozir qovurilgan go'sht ham olamiz. Nimasi, nimasi? Non nima deyiladi? Ey, shu yoqqa birga bir qilqani bizani. Pepe. Ana maxluqni. Chaqir maxluqini. Maxluq chaqirolmayman. Chaqirsang bo'ladi. Ha. Birga bir kilka solaman kallasiga. Qilich oladimi? Fa ey, cheaterlik bo'lmasin, day. Ovqatlanib olish kerak. Qo'y, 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 qo'y. Sen nimasi shu jigarim? Ey, sen nima unga so'rab o'tmading, tushunmadim. Man o'tdim. Давай, qo'y. Так, birinchi kim? Qo'yda qoch, qo'yda qoch. Bo'ldi. Knyaz o'ldiradi. Agar o'ldirmasa ham manman. Qani knyaz? Yo'q, kim? Qoch! E, qo'yamiz. E, yo'qolib qoldi. Boymurod. Deymisan, Bobigin qo'rqitding. Ha? Aka, meni ham qutqaring. Yo'q. Man qo'rqmayman. Kim bu kiropti? Mani Bobigimni baqirtirding-da. Короче, bolalar, bu videoda uchinchi qismi bo'lmaydi, shu yakuniy qism bo'lishi mumkin. Video yoqqan bo'lsa, like bosinglar, kanalimga obuna bo'linglar. Sizlar bilan Knyazlik do'stlar, sog' bo'ling.